Hey, what's up guys, so welcome again. Okay, today we're gonna be learning the fourth text, which is Swim Around Britain. Yes, it's very interesting text, so I'm sure that you'll like it. Okay, so for the first time I'm just gonna read it correctly. I'm just gonna obey it for the phonetic rules, and then just gonna choose the right variant of the test. Okay, so hurmatli abituriyent, demak biz sizlardan bugun 4-chi tekstimiz bilan tanishib chiqamiz. Demak, Britaniya, ya'ni Buyuk Britaniya bo'ylab suzish mavzusida. Xo'p, avval bu tekstni fonetik qonun-qoidalarga amal qilib to'g'ri o'qiymiz va uni tarjima qilamiz va testimizning demak to'g'ri variantini tanlab bu tekstimizga yakun solamiz. Demak, tayyormisiz? Demak, o'qishni boshladik. Aytgancha, daftar va ruchka olishni unutmang, chunki yangi so'zlar yozib olish orqali ko'proq eslab qolish mumkin. Good luck. Omadlar. Swim around Britain. Extreme sportsman Ross Edgley is planning to swim around Britain, and he will not touch dry land once. The swim will be around 2,700 kilometers long and will take him 100 days. He will burn around 1 million calories. Even a thing like eating will be a problem, because his tongue and throat can swell up in all that salty water. The condition is called salt mouth. Ross will have to eat smoothies and protein shakes. The human body is simply not meant to be in the sea for 100 days. When Ross went for a 48-hour non-stop swim, he managed to get trench foot. That is a condition when the skin becomes black and dies off. If all goes well, he will finish in London on the 8th of September. Demak, biz o'qib chiqdik. Endi bir-bir harakat qilamiz uni tarjima qilishga. Demak, Buyuk Britaniya bo'ylab suzish. Extremal sportsman Ross Edgley. Demak, Britaniya bo'ylab suzish plan qilmoqda, ya'ni suzmoqchi va u quruqlikka chiqmasdan, demak, suzishni davom ettirmoqchi, ya'ni bu yerda touch endi teginmoq ma'nosida kelyapti, lekin tekstimizning ma'nosiga ko'ra quruqlikka chiqmasdan, demak, bu yerda incur formasi will not kelasi zamon bir belgisi bor. Shunday ekan, demak, quruqlikka chiqmasdan turib, demak, suzishni plan qilmoqda. The swim will be around 2700 kilometers long. Demak, bu suzish 2700 kilometrni o'z ichiga oladi. Va will take him 100 days. Va bu suzish demak, 100 kunni o'z ichiga olar ekan. He will burn around 1 million calories. Demak, u 1 million kaloriya yo'qotadi, ya'ni sarf qiladi. Even a thing like eating will be a problem, because his tongue and throat can swell up in that salty water. Shuningdek, demak, yeyish, ya'ni iste'mol qilish ham o'sha Ross Edgley'ga suzuvchiga muammo bo'ladi, chunki uning tili va tomog'i ishib ketishi mumkin ekan, chunki suv juda ham sho'r bo'ladi, ya'ni sho'r suv tufayli uning tili va tomog'i ishib ketadi, ya'ni va shuning hisobida u iste'mol qilish, ya'ni tanovul qilishi un uchun juda ham katta bir muammo bo'ladi. Demak, the condition, bu holat is called, nomlanadi salt mouth, sho'r og'iz deb nomlanar ekan. Demak, shunday holatni sho'r og'iz deb nomlashar ekan. Ross will have to eat smoothies and protein shakes. Xo'p, Ross Edgley suzuvchi kishi. Demak, xo'p, men bu so'zni ko'p slavarlardan qidirdim, ya'ni lug'atlardan. Ba'zi so'zlarda smetana degan ma'noda ham keldi va ba'zilar umuman boshqa bir nimada. Shuni hisobdan men bir qarorga keldim. Demak, smetana degan nimani tanlaymiz to'g'ri javobni? Demak, Ross faqatgina smetana va oqsil donachalar bilan oziqlanar ekan, demak, iste'mol qilar ekan suzish davomida.
quote, "The human body is simply not meant to be in the sea for 100 days." İnsan tanası demek 100 gün devamında dengizde kalışlık yok ki dengizde bölüşlük uşanmaga xolat ki o'rganmagan. Yani biroz doğru kelmaydi demoqchi. When Ross went for 84 hour, demak qachonki shu Ross avvalgi safarda 48 soatlik suzishda ishtirok etganda non-stop swim, ya'ni to'xtovsiz suzishda he managed to get trench foot. Demak, u oyog'iga bir buni xandaq deyishar ekan. Trench deganda biz buni xandaq degan so'zni tushunamiz, lekin to'g'risi bu nima ekanligini men o'zim biroz ikkilanmoqdaman. Demak, shu trench bir xandaqni oyog'iga bog'lab suzgan ekan, ya'ni. Demak, 48 soat davomida xandaqni oyog'iga bog'lab, demak, to'xtovsiz suzgan ekan. That is the condition when the skin becomes black and dies off. Va shuni hisobida, demak, uning teri qorayib va ter ko'chish sabablariga olib kelgan ekan. Bu yerda endi dies off degani bu o'lish degani, aslida biz boshqa ma'noda tushunamiz, ko'chish deymiz. Teri demak ko'chgan ekan. If all goes well, agar hammasi omadli yakunlansa, he will finish in London on the 8th of September. Demak, u Londonda 8-sentyabrda tugatar ekan, ya'ni finish to'xtatar, ya'ni tugatar ekan. Demak, testimizga o'tamiz. Extreme sportsman is planning to swim around. Nuqtalar. Demak, ekstremal sportsman qaysi davlat bo'ylab, ya'ni suzmoqchi? Birlashgan Arab Emiratligi, Amirligi, UAE, United Arab Emirates. Demak, Birlashgan Arab Amirligi, USA, United States of America, Amerika Qo'shma Shtatlari, UK, United Kingdom, Birlashgan Qirolliklar, CIS, Commonwealth of Independent States. Demak, to'g'ri javobimiz UK, United Kingdom. Demak, extreme sportsman is planning to swim around to UK. Tekstimizga ko'ra, Buyuk Britaniya bo'ylab ekstremal suzuvchi, demak, suzishni plan qilmoqda. Ikkinchisi, the main rule of the sportsman is nuqtalar swimming. Ekstremal suzuvchining asosiy qonun qoidasi tez suzish. Judayam tezkor suzish, sekin suzish, to'xtovsiz suzish. Quickly, high speed, slowly, non-stop. Demak, to'g'ri nomamiz javobimiz non-stop deyi javobini tanlaymiz. Xo'p, uchinchisi, the swim will take the sportsman more than. Demak, suzish sportchining, demak, qancha vaqtini olar ekan? 3 oy, 3 months. 48 hours, 48 soat, 100 weeks, 100 hafta, 2700 days, 2700 kun. Demak, to'g'ri javobimiz 3 oy, ya'ni 100 kunga yaqin. Demak, the swim will take the sportsman more than 3 months. Demak, suzuvchi uchun demak 100 kun, demak 3 oy davomida suzishlikni nima qilar ekan, demak shuncha vaqt olar ekan. 4-tinchisi, will be a problem for the sportsman during the swim. Demak, nimalar yoki nima sportsmen uchun suzishda muammo bo'ladi? Water, suv, food, oziq-ovqat, shakes, donachalar, calories, kaloriyalar. Demak, sportsmen uchun food, ya'ni oziq-ovqat muammo bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz B. 5-inchisi, due to nuqta nuqta, demak bir so'zni qo'yamiz. Water, the sportsman's tongue. The sportsman's tongue and throat can swell up in the sea. Demak, suzish davomida suzuvchi uchun, demak, suzuvchining tili va tomog'i shib ketishiga nima sabab bo'lar ekan? Qanday suv sabab bo'ladi? Salty water, sho'r suv muammo bo'ladi. Hard water, qattiq suv muammo bo'ladi. Soft water, yumshoq suv muammo bo'ladi. Cold water, sovuq suv muammo bo'ladi. Demak, sportchining tili va tomog'i ishib ketishiga qaysi holat muammo bo'ladi? Qaytarib o'taman. Sho'r suv,
qattiq suv, yumshoq suv hamda sovuq suv. Demak, to'g'ri javobimiz salty water. A javobini to'g'ri deb belgilaymiz. 10-chi. It is muhtalar for a human to remain at sea for 100 days. Qanday odam 100 kun davomida dengizda bo'la oladi? A. Immorally, axloqsiz odam. Immutable, o'zgarmas odam. Impossible, imkonsiz odam. Immortally, o'lmas odam. Demak, qanday turdagi odam 100 kun davomida dengizda bo'la olar ekan? Immorally, immutable, impossible, immortally. Xo'p, sizlarga tavsiya bergan bo'lardim, impossible C javobini aytaman. Impossible. It's impossible for human to remain at sea for 100 days. Demak, imkonsiz. Demak, bu juda ham inson uchun imkonsiz, ya'ni 100 kun davomida dengizda bo'lishlik. The right variant is C. Demak, to'g'ri javobimiz C javobi. 7-chi. Trench foot is a condition when the skin becomes blackened. Muhtalar off. Demak, xandaqni oyoqqa bog'lagan holat terini qora bo'lishiga hamda nima bo'lishiga olib kelar ekan, ya'ni shu suzish davomida. Demak, goes off to'xtaydi, dies off ko'chadi, dries off quriydi, swims off suzishdan to'xtaydi. Demak, trench foot is condition when the skin becomes black and dies off ko'chadi. Demak, to'g'ri javobimiz B. 8-chi. What is the story about? Bu hikoya nima haqida? A. A million calories. B. A human body. Inson tanasi, million kaloriya, A nimasi? C. A protein shake. Protein, ya'ni oqsil donachalar. An extreme athlete. Aslida ba'zan sport turlarida biroz o'zbek nimasiga nima qilganimizda biroz qiyinchilik bo'ladi. Hop, har bir javobini birma-bir qo'yib ko'rdim, lekin men sizga tavsiya beraman. An extreme athlete, ingliz tilini endi o'rganishda ba'zan shunday bir kamchiliklar bo'ladiki, biz atletikaga ham solishtirishimiz mumkin. Shuni hisobidan ko'pchilik human body deyishadi. Ko'pchilik ko'p suzgan uchun million kaloriya deydi yoki protein olar, lekin biz D javobini tanlasak noto'g'ri bo'lmaydi. Xo'p, agar sluchi boshqa nimani tanlagan bo'lsak, xo'p, fikrimizni o'zgartiramiz hamda D javobiga demak to'g'ri javob deb aniqlaymiz, ya'ni belgilaymiz. Xo'p, hurmatli abituriyent, demak sizlar bilan bugun 4-chi tekstimizni o'qib tarjima qilib testlardan tanishib chiqdik. O'ylaymanki, bu testimizda, bu videomiz orqali kerakli joylarni daftaringizga ko'chirib oldingiz yoki milliy test kitobchangizga belgilab kiritdingiz. Xo'p, keyingi 5-chi tekstimizda ko'rishguncha, hammaga bye bye. Aytgancha, YouTube kanalimizda. YouTube kanalimiz uchun obuna bo'lishlikni unutmang. Demak, obuna bo'lgan kishilar birinchilab boshqalarga ko'ra birinchi bo'lib keyingi videolardan xabardor bo'lishadi. Shunday ekan, videoni o'tkazib yubormang. No, keyingi safar ko'rishguncha. Bye bye. See you next time.